Hammaga salom. Meni kimdir itarib yubordi. Hamma narsani tog'dan qulab tushdim. Hamma narsani kondan to'pladim. Ishonavering. Suvdan chiqdim. Va nihoyat qayerdadir bir nima ko'rgan edim. Toqqa chiqaman. Tezlashishim kerak. Vaqtni yo'qotyapman. Men maqsadim endi Dragonni mag'lub etish. Va yil savoli. Bu nima o'zi? Sen qanaqa bo'lsan? Qo'ymisan yo echkimi? Nimaga oqsan, qoramassan? Hamma qora boqsa-yu, sen oqasan. Nimaga? Kommentga yozinglar. Oh, oyog'im. Ay. Water drop. Oh, qiyshiqroq qilib qo'yibman. Artefaktlarga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Komiljonovlar TVga ham. Albatta. Agar biz bilan gaplashmoqchi bo'lsalaring, mayli gap lashaveringlar. Yo'q, tushib ketmayman. Gapga ovora bo'lib tushib ketishim deganda hojat. Yo'q. Yo'q. Yaxshi. Tushib ket. Yo'q. Ay, oyog'im. Chiqdim. Oh. Chiqdim. Chiqdim. Yaxshi. Bo'ldi. Endi tushib ketmayman. Bu men maxluqsiz o'ynayman. Chunki maxluqlida men konlarda nuqul o'lib qolaman. Bir marta o'ldim. Oxiri o'shandan beri o'tganim yo'q mag'lubliga. Endi bo'lsa o'taman. Qachon? Hozirgina biz water drop qildik. Asadbek, yo'q, eski nomimiz bu Asadbek PM emas, balki Herobrine yoki yangi Herobrine emas. Uni ham almashtirdik. Her va Ringis. Ignis bo'ladi. Ingis emas. Yo'q. Kuydim. Oyog'im. Ay, oyog'im. Nima bo'ldi? Ketmasam bo'lmaydi. Tuzatdik. Tuzatdim. Ketdim. Ovqat yeb. Axir qornim to'q-ku aytgancha. Konga kirib ketishning ayni payti. Water dropni ham yana bir marta qilamiz. Chunki biz water dropni yaxshi ko'ramiz. Usiz yasholmaymiz. Ammo ishoninglar, bularni hammasini o'zimiz topganmiz. O'zim topganman. O'zim o'z qo'llarim bilan. Va mol sasiq. Faqatki mol sasiq. Mol sasiq. Ammo oyog'im og'rigan bo'lsa ham tuzatib oldim. Yomon og'ridi, ammo Nezirga borgandan bizning maqsadimiz yana bitta olmos kerak. Mana qaranglar, ikkita olmosimiz bor. Bitta olmosga Bitta olmosga bolta yasaymiz. Boltamizni kuchini qaranglar. Hozir siniy deb qolgan. Yana agar obuna bo'lib qo'ysalaring, shunaqa bo'ladi. Obuna bo'lib qo'ysalaring. Vau, men qilardim. Obuna bo'lib qo'ysalaring. Ah, oyog'im. Obuna bo'lib qo'ysalaring. Obuna bo'lib qo'ysalaring. Albatta mana shu bitta olmosni ham topamiz. Bu yerga kelib bo'lganmiz. Isbotini ko'rdilaringmi? Biz axir qishloq topgan edik. Esingdan chiqdimi? Esimdan chiqdimi? Nahotki? Ammo qishloqqa borishdan oldin konga tushamiz. Tezlashtirish bo'lishi kerak. Montaj qilganda. Charchab qoldim. Bo'ldi. Xayr bolalar, bu videoni ikkinchi qismini ham chiqaramiz. Xayr. Obuna bo'lib qo'yinglar va like bosinglar. Xayr. Sizlar bilan Hervar Ignis. Hervar Ignis. Hervar. Her chiziqcha var Ignis. Ko'rsatib beramiz mana. Mana Herobrine. Ammo baribir ham. Xayr bolalar, xayr. Bo'pti. Biz sizlar bilan ko'p xayrlashdik. Bo'pti endi xayr. Yana xayr deb yubordimmi? Xayr.